Tabiatan quvnoq bu bolakay 1953-yil 4-iyulda Andijon viloyatida tug'ilgan. Padaru buzrukvori Toshkentdagi markaziy gazetalarning birida jurnalist yozuvchi bo'lib ishlaganligi bois, onasi 40 kunlik chaqaloqni Andijondan poytaxtga olib keladi. Ota ishdan doim kech kelganligi sababli, ona kunlarning birida non sotib olish uchun go'dak bolasi bilan birga do'konga chiqadi. Navbatda 1 soat turib, sotuvchi rus ayolning rus tilida "Nonga mayda pul bering, ya'ni 5 din bering" degan gapini tushuna olmay, uyga nonsiz qaytib keladi. Rusiy zabon sotuvchi nima demoqchi bo'lganligini keyinchalik turmush o'rtog'idan anglab, xo'rlanib yig'laydi. Va go'dak chaqalog'iga qarab, "Xudo xohlasa sen bir emas, bir necha tillarni mukammal o'rganib, mendek ahvolga hech ham tushmaysan" deb unga va'da beradi. Onasi istaganidek bu tirishqoq bolakay maktabda o'zbek, rus va ingliz tillarini yaxshi o'zlashtira boshlaydi. Hattoki 8 yoshdan boshlab qishloqdan kelgan mehmonlarga gid tarjimonlik ham qiladi. Maktabni a'lo baholarga bitirib, 1970-yil bu bilimga chanqoq yigit Kiyev davlat chet tillar va pedagogika institutiga o'qishga kiradi. 2 yildan so'ng onasi betob bo'lib qolgach, o'qishni Andijon davlat chet tillar institutida davom ettiradi. 1974-yil O'zbekiston teleradio kompaniyasining xorijiy mamlakatlarga eshitirishlar uzatish boshqarmasida ingliz tilidagi radio eshitirishlar bo'limida o'z faoliyatini boshlaydi. 1984-1986 yillarda O'zbekiston do'stlik jamiyatida xalqaro bo'lim boshlig'i lavozimida ish yuritadi. 1991-yildan o'zini malakali tarjimon sifatida ham namoyon qilib, nafaqat davlat miqyosida o'tkaziladigan siyosiy uchrashuvlar, muzokaralar, balki nufuzli sammit va xalqaro konferensiyalarda, Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasi, umumjahon iqtisodiy forumlarda O'zbekiston delegatsiyalariga tarjimonlik qilgan. 2004-2008 yillarda bu zahmatkash inson O'zbekiston-Yaponiya inson resurslari markazida faoliyat yuritib, Tokioda bir qator maqolalarni chop ettirgan. Hozirgi kunda erkin tarjimon sifatida mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan xalqaro tashkilotlar, korxonalar va diplomatik vakolatxonalar bilan ham hamkorlik qilib kelmoqda. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni Uzbekistan Today axborot agentligining muharrir tarjimoni Qahramon Rahmonov. Qahramon aka, odatda mahoratli tarjimonlar doim ikinci planda bo'ladilar. Chunki malakali tarjimonning bor yo'qligi suhbatda deyarli sezilmasligi kerak, shundaymi? Aytib bo'ldingiz. To'g'ri. Siz esa bugun ko'rsatuvimiz qahramoni bo'lib diqqat markazidasiz. Xo'sh, bunday rol sizga ma'qulmi? Yo'q, ko'pincha asosan men ishlaganimda asosiy diqqat meni tarjima qilgan odamda bo'lardi. Hayajon qayerda kuchliroq, tarjima jarayonida yoki hozirmi? Tarjimadan oldin, tayyorgarlikda vaqtida. Tarjimon uchun mavzudan oldin tayyorgarlik ko'rish uchun mavzuni bilish kerak. O'shundan keyin taxminan shu mavzuga doir atamalarni, terminlarni o'rganib chiqib, atrofdagi vaziyatni o'rganib chiqish kerak. Kimlar bilan gaplashyapmiz? Nima haqida gap bo'ladi? Yangi atamalar, terminlar ishlatiladimi, yo'qmi? Yangi tushunchalar kiritiladimi, yo'qmi? Ayniqsa suhbat olib boruvchi yuqori madaniyatli inson bo'lsa, maqollar, yangi gaplar chiqadi. Yangi gaplarni albatta tarjima qilish qiyin. Shuni oldindan o'ylab, odam hayajonlanishi mumkin. Ish jarayonida hayajonlanishga vaqt qolmaydi. Lekin psixologlarning fikricha, hayajon insonni o'z ishiga mas'uliyat bilan yondashayotganligidan dalolat berar ekan. Eng asosiysi uni idora qila bilish kerak. Sizni ham hayajon bosganida odatda nima qilasiz? Albatta, bunaqa vaziyatlar ham bo'lgan. Notanish so'zlar, yangi tushunchalar, butunlay yangi tushunchalarga duch kelgandan keyin odam albatta hayajonlanadi. Buni qanday qilib talqin qilsam mumkin? Nima qilsam, qaysi so'zni, iborani ishlatsam ekan? Vaqt soniyalar faqat. Lekin vaqt yo'q. Vaqt 1.5-2 sekund maksimum. Ixtiyoringizda. Men institutda o'qigan davrlarimda
Men o'zim o'rta maktab o'qituvchisi kasbiga egaman. Tarjimonlikka deyarli o'qitilmas edi. Shuning uchun o'zim shaxsiy tajribam orqali malakani oshirishga imkoniyat tug'ilardi. Xolos. Hozir sharoit butunlay boshqacha albatta. Maxsus kurslarni ismi institutlarda fakultetlarmi, universitetlarda fakultetlar. Mana xabaringiz bor. Yaqinda o'zbek tili va adabiyoti universiteti tuzildi. Buni qoshida ingliz-o'zbek tarjima fakulteti tuzilgan. Odamni o'zini tutish, o'zini boshqarish qobiliyatlarini o'rgatuvchi kurslar bor maxsus. U vaqtlarda albatta bu haqida menda tushunchalar yo'q edi, lekin keyinchalik ularni biznesda ishlaganimda o'rganib, o'zini tutishni o'rganganman. Siz tarjimon, ingliz tili bo'yicha mutaxassissiz. Bilasizmi, xorijda tahsil olib kelgan o'zbek talabalarining fikricha, biz o'rgangan va o'rganayotgan ingliz tili bilan u yerda, ya'ni inglizlar so'zlashadigan ingliz tili bilan yer va osmoncha farq bor ekan. Shu rostmi? Rost. Men ishlagan davrda siz aytgan gaplarni aytgan studentlarga kitob orqali tilni o'rgangan domlalar dars berishardi. Kitob o'qib, keyin dars berishardi. Hozir endi o'qituvchilar domlalar ularda imkoniyat ancha keng. Ular chetda o'rganib kelyapti. Bevosita xorijda. Bevosita xorijda o'rganib, Angliya deysizmi, Fransiya, Germaniya, Yaponiya, Koreya, Arab davlatlari, mana o'sha yerda o'rganib kelib, ona til deb biladigan imkoniyatlarga ega bo'lishyapti. Bizda kamdan-kam odam chetga chiqardi. Shuning uchun chet tililar tomonidan yozilgan kitoblarimiz bizikilar tomonidan yozilgan, yaratilgan, adaptatsiya qilingan matnlarni o'rganib o'qitishardi. Shuning uchun u davrlarda chet tili sal suniyroq chiqardi. Yoki radio orqali eshitish mumkin edi, lekin BBC masalan, bu inglizlar gapiradigan til emas u ham. Qirolicha ham o'zlarining nutqlarini moslab gapiradi. U ham inglizlar o'zini vatanida Londonda yoki Manchester yoki Liverpoolda mi boshqa yerda gapiradigan ingliz tili emas. Har bir beklik county deyiladi. O'zini shivasiga ega. Shuning uchun bu yerda o'qib, bu yer chetga chiqqan odamlar biroz qiynalishardi boshida. Keyinchalik lekin adaptatsiya bo'lib ketdi. Quloqlari pishib, albatta yaxshiroq tushunib tillari ham o'zgarardi. Har bir tilning dialektlari, ya'ni sheva va lahjalari mavjud. Ingliz tilida ham bunday farqlar bor, ularni ajrata olsangiz ham kerak. Hozir endi ha. Lekin shunga qaramay, sayohatlaringiz davomida biror bir dialektni tushuna olmay, qiyin bir ahvolga tushgan paytlaringiz bo'lganmi? Bo'lgan, bunaqasi ham bo'lgan. Umuman tushunmaganman. Ish yuzasidan Angliyaga borganimda men o'zbekistonlik studentlar bilan uchrashishim kerak edi. Ularni shuni tashviqot qilib O'zbekistonga qaytib bizni kompaniyamizga ishga chaqirish niyatida Egam stansiyasidan bu Londondan bilan Heathrow aeroportining o'rtasidagi temir yo'l stansiyasi chiptaxonaga borib bilet so'radim. Lekin na chipta oldim, na javobiga tushundim. Bir narsa dedi u odam, 3 marta murojaat qildim, uchovda ham birorta so'zini tushunmadim. Oxiri ingliz tilida so'zlayotgan edim. Ingliz tilida so'rayapman. Oxiri yaxshi o'sha yerda bir ingliz yigit aralashib aytki, kechir, sizni tushunyapti. Bu bergan savoli butunlay boshqacha. U so'rayaptiki, ikkala tomonga olasizmi yo bir tomonga deb so'rayapti. Farqi yo'q endi, meni vaqtim yo'q, iltimos. Ayting, men qaysi tilda gapiryapti o'zi? Ishonasizmi yo'qmi, lekin men o'zim buni o'zi o'rganib tushunyapman. Mahalliy shevada gapiryapti. Ya'ni oxiri men biletni oldim. Keyin borib o'zbekistonlik studentlardan uchrashganda bu vaziyatni tushuntirsam, ular kulishmadi ham. Bular uchun bu kulgili vaziyat emas ekan. Ular aytishdiki, biz bu yerga kelganimizdan keyin o'qidik, Toshkentda necha yil o'qidik, universitetda ham o'qidik, u yerda tilni o'rgandik, ingliz tilini bildik, o'rgandik deb kelsak, bu yerda hech narsani tushunmadik. Yarim yilgacha qiynaldik deb menga aytishdi. Hattoki o'zlarining domlalarini o'qiyotgan leksiyalarini tushunmas ekan. Butunlay boshqa ingliz. Noldan boshlashga to'g'ri kelgan ekan. Yana bu noldan boshlab, yana yarim yil, bir yil ular Angliyada faqat tilni o'rganishgan. O'shundan keyin universitet kursiga kirishgan. Bilamizki, tarjima xizmatlari turlicha bo'ladi.
yozma yoki og'zaki, sinxron yoki ketma-ket tarjima qilish usullari. Shular orasida qaysi tarjima xizmatini eng murakkab va nufuzli deb bilasiz? Albatta sinxron. Sinxron. Chunki bu yerda o'ylashga vaqt yo'q. Nihoyatda yuqori malakali bo'lish kerak. Mavzuni tushunish kerak. Deyarli mutaxassis sifatida tarjima qilishingiz kerak. Masalan, bu yadro fizikasi bo'lishi mumkin sohasi yoki tibbiyot sohasi bo'lishi mumkin. O'zim ishlagan sohalardan deyapman. Geologiya bo'lishi mumkin. Ximiya, neft, gaz endi hozir ommalashib ketdi bular. U qay soha bo'lmasin, qandaydir tarjimonda ham ma'lum bir tushunchalar bo'lishi kerak. Bo'lmasa tarjima qilib bo'lmaydi. Uning mehnat haqqi ham yuqori bo'lsa kerak. Ha, soatiga 500-800 dollargacha to'lashadi sinxron tarjimonlarga. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa hamkorlik xavfsizlik komitetida, tashkilotida, boshqa nufuzli tashkilotlarda, xalqaro banklardan sinxron tarjimonlarning mehnati juda ham yuqori baholanadi. Darhaqiqat, tarjimonlik kasbi juda murakkab deb o'ylayman. Chunki tarjimon ko'rib turganimizdek, har tomonlama bilimga ega, har bir sohadan xabardor bo'lmoq lozim. Shu o'rinda so'ramoqchi edim, qanday mavzu yoki soha tarjima uchun sizga mushkul tuyuladi? Deyarli hamma soha shunaqa, chunki universal bilimga hech kim ega bo'lishi mumkin emas. Har safar yangi mavzu chiqadi, yangi soha chiqadi. Yoki aytishingiz mumkin, mana shu mavzuda men tarjima qila olmayman. Bu men uchun juda yiroq mavzu. Unda bu tarjimon professional emas. Bir marta yo'q deyishingiz mumkin, ikki marta yo'q deyishingiz mumkin, uchinchisida sizga biror chaqirmaydi ham taklif etmaydi. Bo'lmasa ayting, tarjimangizdan qoniqmagan insonlar ham bo'lganmi? Bo'lgandir. Kamdan-kam odam menga ochiq-ochiq aytgan, deyarli aytishmagan, ko'pincha o'zimdan qoniqmasdim. Biz Kaliforniyada bir katta guruh kompaniyamiz xodimlari 25 kişi. San Francisco'da birjaga boradigan bo'ldik. Birjani xodimi bizga birjani ishlash uslublarini tushuntira boshladi. Birozdan keyin kimdir aytdiki, to'xtang, qahramonaga mana buni joyida tushunmadik. Falon savol berib, aniqlab bering deb iltimos qildi. Yana so'radim. Aytdiki, u savolni o'zidan u bildiki, demak sizlarda bunaqa tushunchalar yo'q ekanda. Bo'ldi, keling, boshqa sal pastroqdan boshlaymiz deb yana qayta tushuntira boshladi. Lekin buni ham tushunishmadi. Aytishdiki, bilmayapmiz nima deyotganini. Siz noto'g'ri tarjima qilayotgandirsiz. Men bilamanki, balki noto'g'ridir-u, lekin aytayotgan gaplari taxminan unda ozgina tushunchalar ham bor edi. Yana aytdim, bular buni ham tushunmayapti. Nima qilsa bo'ladi desam, bo'ldi. Sizlarga demak alifbosdan boshlash kerak ekan. Endi vaziyat bu 90-chi yillarda boshida bo'lgan. Shuning uchun menimcha unaqa tizim umuman bo'lmagan. Bu bilimga hech kim muhtoj bo'lmagan. Butunlay yangilikki hech kim duch kelmagan davr bo'lgan. Lekin men o'zim ishim soha bo'yicha undan oldin Amerikada bo'lganman. U yerlarga tashrif buyurib, ozgina bilsa ham tushunchaga ega edim. Turli soha egalari, balki siyosatchilar, davlat arboblariga ham tarjima qilish sharafiga muyassar bo'lgansiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri keldi. Tabiiyki, muzokaralardan so'ng shunchaki fikrlar almashuvi, samimiy suhbatlar ham bo'lib turadi. Yodingizda qolgan, sizni ta'sirlantirgan mana shunday uchrashuvlardan birini eslay olasizmi? 93-yili sobiq Amerika davlat kotibi Genri Kissinger kelganda
O aytdi ki, qadim zamanlardan başlayıp orta asırlarda Özbekistan hududida büyük qirolliklar bo'lgan. Ular Amerikaning maslahatiga muhtoj emas edilar. Hozir ham shunaqa salohiyat bilan O'zbekiston birovning maslahatiga muhtoj emas degan gaplarni ham tarjima qilgan. E'tibor berganmanki, xorijliklar o'z nutqlarini latifa, hangoma yoki biror bir qiziqarli voqeadan boshlashga odatlanganlar. Nutq boshidagi mana shunday remarkaga munosabatingiz qanday? Tarjimon uchun bu o'lim. Qancha-muncha maqollar, iboralar borki, ularni birinchi bir tildan ikkinchisiga tarjima qilish qiyin bo'lishi mumkin. Ba'zi birlarini umuman tarjima qilib bo'lmaydi. Shu paytda nima qilasiz? Hilalar bor. O'zbekchalashtirib yoki inglizchalashtirib, ularga moslab tarjima qilishga majbur bo'ladi. Lekin bu xotiringizda qolish kerak. Yolg'onchini xotirasi kuchli bo'lishi kerak degan ibora bor inglizlarda. Chunki keyin safar bunga yana ilova qilib birov eslab, shunaqa gap aytilganida deganda uni yana haligi eski shakliga keltirib qo'yishingiz kerak. Aytilgandan keyin baribir tarjima qilishga majbursiz. Yoqadimi, yoqmaydimi, kutilgan reaksiyani yaratish kerak. Afanda aytilgan bo'lsa, auditoriya kulish kerak. Agar yig'latiradigan bo'lsa, yig'lash kerak. Lekin bu juda ham qiyin, aytaman, bu xuddi o'zingizdan, ko'nglingizdan chiqarib aytishingiz kerak. Shuning uchun bunaqa tarjimalardan keyin taxminan bir hafta dam olish kerak. Qaytadan kasb tanlash mumkin bo'lganida kim bo'lar edingiz? Bolalar shifokori bo'lardim yoki irrigator bo'lardim. Tarjimon bilish kerak bo'lgan 3 muhim qoida: yolg'on gapirmaslik, kech qolmaslik, o'zini yo'qotmaslik. Kimlarga tarjima qilishni istamaysiz? Munofasi yo'q. Bu shunaqa kasbki, bu xizmat. Dushmanga ham kerak bo'lsa tarjima qilish kerak. Imkon bo'lganida yana qanday tilni o'rgangan bo'lar edingiz? Yapon va Xitoy tillari. Ingliz tilidagi qanday so'zni o'zbek tilida ham ishlatasiz? Okay. Xorijiy safarlaringizdan so'ng hayotingizga tatbiq qilgan odatlaringiz? Bilimga intilish va doimiy rivojlanish. Hayotdagi shioringiz? Barcha insonlarga imkon yarat. Teng munosabatda bo'l. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni tarjimon Qahramon Rahmonov. Qahramon aka, siz adashmasam 30dan ortiq mamlakatlarda bo'lgansiz, to'g'rimi? 40dan ortiq. 40dan ortiq. Ingliz tilini yaxshi bilganligingiz sababli u yerda gid tarjimonsiz ham bemalol harakatlana olasiz. Umuman qanday sayyohsiz? Sayohatlaringizni qanday rejalashtirasiz? Nimalarni ko'rishni istaysiz? Tarjimon bo'lib ko'p gapirganligim uchun men sukut saqlashni yaxshi ko'raman. Iloji bo'lsa, o'zim yoki o'zim bo'lsam, holi qoldirishsa-da, birovdan gaplashmasdan dengizda cho'milishni yaxshi ko'raman. Okeanlarda cho'milishni yaxshi ko'raman. Qahramon aka, siz sayohat qilgan, siz borgan davlatlar orasida qaysi mamlakat sizda bir o'zgacha, bir iliq taassurot qoldirgan? Bunaqa davlat bir nechta
Yevropada bu Gollandiya, Osiyoda bu Livan, Livan keyin Sri Lanka, Ceylon. Va otam ham aytardi, Ceylonga borganlarida bu yerdagi jannat ekan. Xudoyim shu yerga jannatining bir qismini tashlab ketgan ekan, ko'rsa namuna qiladiganda keyin necha yillardan keyin men bordim haqiqatda. Nihoyatda men bo'lib har holda. Xo'sh, bu tomonda okean, Hind okeani, bu yerda tog'lar, tog'lar ustida o'rmon, changalzorlar, jungli. Bu yerda ham borib ko'rdik. Yaşadım hatta ki bir kecha junglida. U kinoda endi odam yuradi, o'qiladi, ularda kirosi yurib olmasin kanning ichida. Hatta ki yo'l qilingan mashina yotadigan. Bir hafta yurmasa yana o'rmon bo'lib ketar ekan. 24 soat shovqin bir xil ekan. Hayvanlar mı, hasharatlar mı, kuşlar mı, başkalar hammasi sekund to'xtamas ekan. Shovqin bu yerda shtek deysizmi, u mi, uxlab bo'lmas ekan o'zi bu yerda. Qanaqasiga kinoga olib bu yerda shovqin kino ko'rsatadimi, tushunmadim. Lekin u yerda qamalib yotganmiz, qamalda yotganmiz, chunki atroflari reshotka. Eshiklari temirdan qilingan, bir qarish temir. Nima gashti bor bunday dam olishda? Yovvoyi hayvonlar hujum qilishi mumkinmi? Endi chivinlarku yeb tashlar ekan, hech narsa qoldirmaydi. Shunda ekstremal dam olishni yoqtirasiz. Madaniy hordiq chiqarishga o'rganib qolgan hamma. Yoqmay qolgan, mehmonxonalarni yomon ko'raman, mehmonxonalarni yomon ko'raman. Restoranlarda ovqatlanishni yomon ko'raman. To'ydim shekilli. Sayohatlaringiz davomida qiziqarli voqealar ham bo'lganmi? Ceylonda esimda bir ibodatxonani ziyorat qilgani borganimizda Buddaning tishi saqlanar ekan u yerda. Bir ko'chada ketayotganda filni ko'rib qoldik. Egasi bilan bir nayza bilan ketayotgan ekan. Qarasam odamlar qochyapti. U yoq ko'chani u chekkasidan bu chekkasiga uzoq kelgan yigitlar menga qanaqadir ishora qilishyapti, e'tibor bermasdan filga qarab turdim, rasmini oldim. Bor u rasmlar. Fil ustidagi haydovchi bezovtalana boshladi. Menga ishora qilib bir narsalar deyapti, lekin inglizcha emas, tushunmadim uni. Rasmga olmadi deyapti shekilli dedim. Men bo'pti olmayman dedim. Keyin qarasam sheriklarim yo'q, ikkita sherigim bordir. U yoqqa qaragunicha ko'zim oldi, mashinchi ko'z turibdi. U fildi ko'zi ekan. Haydovchini qarasangiz, sakrab bordi-da bechora. Endi nima gap desam, endi yoshligimizda fillar mening do'stlarim degan hindlarda filmlari bo'lardi. Endi demak, ishonamiz hindlarga. Do'stimiz kelibdi, mana fil tomosha qilyapti bizni ham, biz ham uni tomosha qilyapmiz. Qarab tursam, haqiqatan nariyanda ko'chada hech kim yo'q, bu yerda hech kim yo'q, menda boshqa hech kim qolmabdi. Yo'lda nariy chekkasidan chi joyda bittasi qoching, qoching deb inglizcha menga baqiryapti. Nima bo'lganini ham bilmayman, hech narsa bo'lmadi. Haydovchi nayza bilan fildi bechorani peshanasiga 2-3 marta urib haydab olib ketdi. O'shandayoq keyin qarasam orqamdagi kichkinagina Fuji studiyasi bor ekan, foto studiya. 25 ta odam chiqdi ichidan. Ular fildan qochib o'sha yerga kirib ketgan ekan. To'g'ri qildim dedim, keyin bizni do'stlarimiz kelib tushuntirishdi, aga iltimos yaqinlashmang, ular yovvoyi hayvon bo'lsa. Xartumuna murab ayağını de basıp ikiye kol var adı adamdı. Düşündürdü. Hatta ya biz mehman bulsak. Bunu dost orunda kurduk. O şun için hem bizge teymadı şekiliydi. Kokma kendim için. Filam gelip, tikilip hayran buldu. Bunu benden korkma yaptı degen şekiliydi. Şun için hem teyme kendimdi. Aman kaldı. Hozirgi kunda siz Uzbekistan Today axborot agentligida tarjimon korrektor sifatida faoliyat yurityapsiz. Bir intervyungizda mamlakatimizda chet tillarda chop etiladigan gazeta va jurnallarning sonini ko'paytirish kerak. Aks holda xorijliklar informatsion bo'shliqqa tushib qoladilar deb aytgansiz. Lekin chet elliklar juda kuzatuvchan bo'ladilar. Menimcha ular o'qigandan ko'ra ko'proq ko'rishni afzal ko'radilar, shunday emasmi? To'g'ri. To'g'ri, ular kerakli narsasini topib, xulosa chiqarib yozishadi albatta.
Eng qandaydir biz tomonda ham o'ziga yarasha nuqtai nazaridan bu masalalar yoritilishi kerak-da. Bo'lmasa ular ko'ngiga kelganini yozishi mumkin yoki yolg'on xulosalar ham chiqarishi mumkin. Bitta epizodni ko'rib, "A, bu yerda bunaqa ekan, pastdan joyda bunaqa ekan" deb qandaydir sistema degan narsa bo'lmaydi unda. Bu yerda umumiy statistik axborot beriladi, ma'lum bir hodisalar yoritiladi. Demek bu qaysidir ma'noda mamlakatimizni muhofaza qilish uchun. Albatta, informatsion nuqtai nazardan ham biz o'zimizni fikrimizni bildirib, bunaqa ishlar bo'lyapti, amalga oshirilyapti, mana yutuqlar kelishyapti desak, ularni ko'ziga har narsa ko'rinishi mumkin. Yana bir intervyuingizda chet tilini bilgan mutaxassis, ikki karra mutaxassis deb aytgansiz. Hozirda buni yaxshi anglagan ota-onalar farzandlarini kerak bo'lsa bog'cha yoshidan xorijiy tillarni o'rgatishga jalb qilyaptilar. Sizningcha, necha yoshdan va qanday tarzda bolalarga xorijiy tillarni o'rgatsa maqsadga muvofiq bo'lar edi? Tug'ilishdan keyin, tug'ilgandan keyin boshlashi mumkin. Juda yengil qabul qilishadi ular. Tanishlarim bor Gollandiyada. Demak, ular dadasi flaman tilida gaplashadi bolalar bilan, onasi ingliz tilida, bobosi nemis tilida, enasi fransuz tilida. Ikkala bola to'rtta tilda ajratishadi. Mana o'zingizni ham nabiralaringiz bor. Ularga ham xorijiy tillarni o'rgatishga ko'maklashasizmi? Ikkita tilda minimum o'zbek rus tilini bilishadi. Juda katta yutuq. Hozir nevaralarim masalan bittasi kattasi endi kichkinasi sal kichkinaroq, lekin u ham intilyapti. Bog'chasida o'rganishadi. Uyda ancha-muncha gaplashib, so'rashib, kuldirib tilni o'zlashtirishga yordam berishga harakat qilamiz. Ingliz tilida. Ingliz tilida. Siz bilan ingliz tilida. Nafaqat men, o'g'lim, qizim, ular ham ingliz tilini tuzukkina bilishadi. Shuning uchun ularda imkoniyat bor. Bilim berilmaydi. Bilim sochilyapti hozir hamma yerda. Uni borib terib olish kerak. Teruvchi, yig'uvchi albatta ega bo'ladi bilimga. Ammo menga bilim beringlar, beringlar deb o'tirganimda ol bilimni kerak bo'lsa, ol. Ega bo'lasan. Til albatta bu qurol bo'lib qoldimda. Qo'shimcha vosita. Demak, xulosa qilish kerakki, ota-onalar ham tilni o'rgansalar maqsadga muvofiq bo'lar edi shunday. Albatta, bu tabiiy hol bo'lishi kerak. O'ylaymanki, tomoshabinlar sizning qimmatli maslahatlaringizni albatta inobatga olishadi. Qahramon aka, qiziqarli va mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz.